Koreyada itvachchalar uchun sharoit juda ham zo'r. Iltimos, bu videoni boshqa davlatdagi itvachchalarga ko'rsatmanglar, chunki ular ham Koreyaga survorish ehtimoli bor. Koreyada itvachchalar uchun alohida salonlar, mehmonxonalar va bog'chalar mavjud. Va albatta alohida cho'miltirib beradigan joylar ham bor. Agar siz ham uyingizda itvachchangizni cho'miltirgani sharoitingiz bo'lmasa, unda shunaqa joyga kelib, o'zingiz bemalol cho'miltirsangiz bo'ladi yoki o'sha yerda ishlaydigan xodimlardan iltimos qilsangiz cho'miltirib ham berishadi. Bu yerda nafaqat cho'miltirishar ekan, balki junlarni ham depilyatsiya qilishar ekan. Agar itvachchangizni tashlab o'zingiz boshqa davlatga dam olgani borib kelmoqchi bo'lsangiz, Koreyada itvachchalar uchun mehmonxonalar ham bor. Agar yo'q, mehmonxonalarga ishonmayman deydigan bo'lsangiz, itvachchalar uchun poliklinikaga olib borib, o'sha yerga 1-2 haftaga tashlasangiz ham bo'ladi. Agar kun bo'yi o'zingiz ishda bo'ladigan bo'lsangiz, uyda itvachchangiz zerikmasligi uchun itvachchalar uchun bog'chaga tashlab ketsangiz ham bo'ladi. Lekin itvachchalar uchun bog'cha odamlarnikiga qaraganda ozroq qimmat bo'ladi.